Rakamızda ko'chada ketyapsa, bir cho'pon qo'y bilan shaxmat o'ynab o'tirganmishdi. Akamiz ham hayron bo'lib, "Ha, aka, qo'y shaxmatni yaxshi o'ynar ekanmi?" desa, qatta yaxshi o'ynaydi. Qo'y qo'yda baribir. Ikki birga yutqizyapti, dermish. Wow, Amazon. Hola bey. Yangi sizdan bormi? Bor-da. Barcha kulgi muxlislarini 13 noyabrdan 17 noyabrgacha Xalqlar do'stligi saroyiga taklif etamiz. O'zbekcha kulgi.